Uyum şahar markazda bulsun, yangi don bulsun. Aynısı derazalari parkga qarab tursun. Vokzal yoshlar istirohat bog'ini parkiga qarab tursun degan obunachi va kuzatuvchilarimiz bor. O'shanaqa uyni bugun sizlar uchun izlab topdik. Hurmatli obunachilar, bugungi uyimiz korobka holatda turgan 3 xonali kvartira bo'ladi. Samarqand shahar vokzal hududi shundoqqina parkning oldida qurilgan. Hozir to'liq obzorini qilamiz. Marhamat, bizni kuzatishda davom eting. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. İyi kullar, kuvvetler işsizden çıkmasın. Kettik. Bugünkü uyumuz, yani kvartiramız mana şu domdan bo'ladi. Demek bu yurda 8 mi 9 mi etajlik? 9 an? 8 etajlik. Ne var? Duruyor ki. Liftlik. Samarqand şahar, vokzal hududu. Partsiz, Bog'dod ko'chasidan ham kirsiz bo'ladi. Bu yoqqa eski bilan, Oktyabrskiy ko'chadan ham kirsa bo'ladi. Bu shundoqqina parkka qarab turadi. Uyumuz 4-chi etajda kadastr hujjatlari bor. Korobka chiqaring degan do'stlarimizga maxsus video. Marhamat, videoni tomosha qiling va do'stlaringiz bilan bo'lishing. Domning oldida do'stlar, mashina qo'yish uchun joylari bor, parkovkalari bor. Bolalar uchun o'ynaydigan o'yingoh ham bor, mana qilingan yangi o'yingohlar. Undan tashqari shundoqqina park ko'rinib turadi. Do'stlar, mana bu zina bo'ylab chiqish joyi bo'ladi, liftimiz to'g'rimizda. Lift ishlagani yo'q, chunki polnisalar remont ketyapti bu uylarda, kvartiralarda remont ishlari bor, hamma ustoz ishlatyapti. Stroy material toshmasdi maqsadida buni o'chirib qo'yibdi. Remontlar tugasa yana ishlatadi. Podizni ko'rinishi mana shunday. Hozir xonadonimizning kirish eshigini ko'rib o'tamiz. Demak, mana shu kirish eshigi uyimizning glavniy eshigi bo'ladi. Pariz dedim, polnisi remontlar qilgan, parizlarda oyoq taglari kafil bo'lgan, devorlari nima deydi, dojlik fasonda. Ichkariga kiramiz. Bismillahir rahmonir rahim. Bu uyimiz korobka holatda hozir. Yorug'lik shirali keling, siz ham spichka yo'q. Spichka orqali sal yoritib beramiz buni. Sanuzil razdini bular prixojaga kirganimizda chap tomonimizda bu alohidagi sanuzil. Demak, hojatxonaga mo'ljallangan bu xona. Hozir mana uzun koridor bo'ladi. Demak, hamma xonamiz razdelni, guluxoy xonalari yo'q, zal, kuxniya, spalniyalar bor. 95 metr kvadrat umumiy maydoni, kadastr hujjatlari bor. Bu yerda sanuzil vanna joylashadi. Sal kattaroq bunisi. Mana, truba kanalizatsiyalari bo'lgan. Devorlar qora shuvoqda. Xonalar tuz uchun ko'rib o'tamiz. Demak, mana bu joyda zal bo'ladi mehmonlar uchun. Peregorodkalar gaza blokdan bo'lgan, kimga yoqmasa buni olib tashlab g'ish bilan bo'lib olasizlar. Derazalar akva, 2 qavatlik. Hozir bundan keyin oshxonani ko'ramiz. Mana bu joyda oshxona bo'ladi. Mana gaz trubalari o'tgan. Hamma xonada deraza bo'lyapti. Faqat bir tomonlarga qaragan, bir tomonga qaragan. Mana bu detski ili vzrosli kimga qanday bo'lsa farqi yo'q. Bolalar uchun yotoqxona qilsa ham bo'ladi. Bu yerda kattalar uchun yotoqxona. Bu kattaroq bo'lar ekan. Domni yon bo'sh tomoniga qaragan derazalarimiz shundoqqina parkka qarab turadi. Parkni tomosha qilib turish mumkin bu yerda. Xo'p, manzil Samarqand shahar vokzal hududi, Mo'ljal park ili shahar sudi deymizmi? Partsiz ko'chasidan kirsangiz ham bo'ladi. Bu yoq eski Bilayn tomonidan ham kirsangiz bo'ladi. Farqi yo'q, hamma tomonlama qulay. Maktablar 43-42 maktab birga juda ham yaqin, bog'chalar ham. Demak, kadastr hujjati bor, birdan nomingizga o'tadi, naqd pulga sotilar ekan, 57 ming dollardan savdo qilinar ekan uyimiz. 57 ming yana kelishtirib beriladi. Kimga qiziq bo'lsa, marhamat telefon qilamiz, fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiramiz. Hammaga katta rahmat. Uyum shahar markazida bo'lsin. Derazalari parkka qarab tursin degan kuzatuvchi va obunachilarimiz bor. Siz o'ylaysiz, obzor qilish oson deb o'ylaysiz. Men gapirib ketsam, mana shu yerga kelib.